Yetkazib berish tekin bizada. Mana bizani boyligimiz bitta mana emas, hamma foyda qilsin. Jamshid aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Shohruh, yaxshimisan, tuzumsan, yaxshi dam olib keldinglarmi? Qanaqasizlar? Klientlar, hamkorlar, hammasi xursand bo'lishdimi, yaxshi dam olishdimi, kamchiliklar bo'lmadimi? Vyetnam yaxshi bo'ldi. Hamma do'konchilar rahmat aytib yuborishdi, rosa xursand bo'lishdi. Jamshid aka, hammaga yoqdi Vyetnam, hamma xursand bo'ldi. Faqat do'konchilarimizda bitta savol bo'ldi. Ular so'rashyaptiki, Asia Plus turbo fittinglari sifati zo'r, lekin nimaga narxi arzon? Shunaqa savol so'rashdi. Xo'p, Shohruh, savolingga nimaga Asia Plus mahsuloti arzon? Biz birinchidan 5-6 yillik firma emasmiz. 27 yillik, xudo xolisa 27 yillik ishlab chiqaruvchimiz. Biz 27 yil davomida biz o'zlarini tajribamizni oshirganimiz, bizning rahbarimiz, uchli yetilimiz o'zlarining tajribalaridan kelib chiqqan holatda, chunki 27 yillik korxonani rahbarlar tajribadan kelib chiqish, ishlab chiqaruvchi birinchi bo'lib Sirioni katta optim olsang arzonroq olasan. Biza chem anaqda uyda pul turgandan ko'ra biz o'sha pulni Sirioga tiqamiz. Sirio arzon bo'lgan paytda Sirioni katta partiyada olamiz. Ana o'shani hisobiga bizning mahsulotlarimizning narx-navosi arzon. Biz ham qilishimiz mumkin. 10 so'mlik narsani 50 so'm, 60 so'm narx chiqazib, biz o'sha narsaga 10 so'mga sebestoniy tushayotgan narsaga 12 so'm, 2 so'm, 3 so'm qo'yiladi, 2%, 3% qo'yiladi. Bizda nimaki bizani ishlab chiqarishimizni 7-24 ishlaymiz. Biz klient yo'q deb ishchilarga dam berib yormaymiz. Biz klient bo'lmasa, sotilmasa, sklati uchun zapasni yig'amiz. Ertaga klient kelgan paytda, qishin yozin klient kelgan paytda bizda mahsulot bo'lish kerak. Hozir holadan tushib ko'rsataman. Kanalizatsionniy trubam bormi? Issiq suv, sovuq suv trubam bormi? Fitillarim bormi? Sifatini xohlagan darajada tekshirib ko'rishingiz mumkin. Qolaversa, Siriolarimiz zapasini indamasdan qo'yib bersang, 5 oyga yetadigan zapasnoy Sirio'zi bor. 5 oyga yetadigan Sirio'zi bor. Sirio olmasdan turib ham ishlasa bo'ladi. Bizning katta yutug'imiz katta bitta olganda katta optim olish. Qolaversa, mana savoling bo'lyapti, nimaga Asia Plastikka arzon? Bizada, ana Xudoga shukr, avvalambor Alloh gapiramiz. Ana shu O'zbekistonga 100% demayman. 50-60% tadbirkorlar, mana shu issiq suv, sovuq suv chiqazadigan, truba chiqazadigan vodiy bormi, voha bormi, Toshkent bormi? 100% demayman. 50-60% bizdan Sirio olib mahsulot ishlab chiqarishadi. Ko'ryapsan? Biz to'g'ri o'zimiz uchun ham olib kelamiz. Sotish uchun ham olib kelamiz. Sotish uchun olib kelganimizdan keyin bizdan olib kimdir ishlab chiqazadi. Biz to'g'ri o'zidan foyda o'zdan qo'yib sotamiz, lekin u ham ishlab chiqazgandan keyin o'zining foydasini qo'yadi. Ko'ryapsan, o'sha yerda katta raznica. Narx-navoda. Biz 100 so'm topmaylik, 50 so'm topaylik, 40 so'm topaylik, объемdan, katta объемdan tushib ketamiz biz. Ani kuniga 5 ta klient chiqazmaylik, 10 ta klient chiqazaylik. O'sha 10 ta klientni narxi o'zi arzon bo'lgani bilan 10 ta klient oladigan объемdan biz yutib chiqamiz. Kam foyda bilan оборот bilan ko'tarib olamiz biz. Оборот anaqasida bizning narxi o'zi arzon. Xohlasang hozir turib tushamiz. Sirio sklatlarimni ko'rsataman. Sklatni mahsulot, tayyor mahsulot. Qolaversa, mana Amerikaniki metallarni ham biz bitta olganda kelishuvimiz bor firmalar bilan. Katta partiyada oldindan perdoplata bilan zapasini olamiz. Metalda ham, metal chastda ham biz 1 yillik zapasimiz turadi. Anaqa sharovoy kirallarimiz Turkiyadan keladi.
Sharovoy kirarlarimiz ham bitta borganda optim gaplashiladi. 1 yillik mahsulotni biza Turkiyaning mahsulotini 1 yillik sotib olamiz. Ana o'shana hisobida bizada arzon chiqadi. Biza ham qilishimiz mumkin. Misol uchun Sharovoy kirani o'zi ham baland narx qo'yishimiz mumkin. Katta foyda ko'rishimiz mumkin. Biza katta foyda ko'rish xohlamaymiz. Biza kamroq foyda bo'lsa ham tez aylanmadan ko'tarib olamiz, yutib olamiz. Ketdi Shohruh unda sklatlarni zavodda aylantirib chiqaman senga. Ish jarayonini ko'rsataman ukam. Mana Shohruh Sharovoy kirarlarimiz. Bu Turetskiy. Turkiyadan keladi. To'g'ri, biz boshqa firmalarga o'xshab upakovkani chiroyli qilmaganmiz. Biz usti yartiroq chiqartiroq qilmaymiz. Usti oddiy bo'lsa ham bu upakovkani qancha chiroyli qilsang, себестоимость ko'taradi. Biz oddiy salafanda. Nimaga? Ichidagi mahsulot gilamli. Upakovka gilamli emas bu. Ichidagi mahsulot sifatli bo'lsa, bo'ldi. Demak, tan narxiga ta'sir qilmasin deb, oddiy paketda bo'lsa ham, lekin mahsulotni o'zini sifatli qilgansiz. Har narxga tushadi, себестоимость bu narsa tushadi. Bu narsani oladi, magazinchida ustalar oladi, yirtadi, tashlaydi, musor bo'ladi. Asosiy qoladigan shu mahsulot. Asosiy mana shu mahsulotimiz. To'g'ri, bizani bu katta Sharovoy kirarlarimiz. Mana bu bitta Euroterm Sharovoy anaqalarimiz bor, filtrlarimiz bor, anaqa upakovkada. Bu kichkina anaqa bo'lgani uchun o'zi upakovka qilamiz. Mana sklatlarimizni ko'rishingiz mumkin. Sharovoy kirarlarimiz, Euroterm, Turetskiy. Yillik biz anaqa qilamiz. Do'g'ur qilamiz. Yillik biz obyomni sotib olamiz Turkiyadan. Ham bu yerda metallar, amerikankalarimiz bor, har xil. Mana amerikankalarimiz ham. To'g'ri, upakovkalarimiz oddiy. O'zidan brendli urilgan salafanlar o'zida anaqa qilganmiz. Biz bu narsani liboy ustidan ham oladi-da, salafan tashaladi. Upakovkaga biz kuch bermaymiz. Biz ichidagi mahsulotga kuch beramiz. Sifati va chidamligi. Bitta odam uy quradi, uy qurgandan keyin bu narsadan trisheni berib, bizani mahsulotdan u bu zarar bo'lsa, biz o'sha keltirilgan zararni montaj, demontaj hamma narsasini qarshilaymiz. Misol uchun, to'g'ri, 5 millionlik mahsulot olgan bo'lish mumkin. Kameraga qarab oling, 5 millionlik mahsulot olgan bo'lish mumkin. Lekin bizadan 10 millionlik zarar bo'lsa, shu 10 millionni qoplab beramiz. Ha, demak, agar bizani mahsulot tarafdan qanaqadir kamchilik o'tgan bo'lsa, Aziplast kompaniyasi hamma zararni qoplab beradi. Zararni qoplab beradi. Hech kim etmaydi. Bu narsani odamzod chiqazadi. Kimdir keladi, yaxshi настроенияda, yaxshi anaqa qiladi. Kimdir o'tkazib yuboradi. Yetmayman, men sifatim eng oliy darajada, meniki brak bo'lmaydi, mahsulotimdan defekt chiqmaydi. Defekt chiqsa ham borib turib o'zlarining xodimlar ustani gaplashib, o'sha yetkazilgan zarar, montaj bormi, demontaj bormi, hammasini biz qarshilaymiz. Hammasini qarshilaymiz. Metal biz to'g'ri ko'chadan sotib olamiz. Hamkorlarimizdan olamiz. Plastmassa bizaniki. Lekin o'shanda ham biz mahsulot o'zini orqasida turamizki, nimaga? 27 yillik kompaniya sotgan mol o'zini orqasida hamisha turamiz biz. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, u ustaning aybi bo'ladimi, yo'q bizani aybi o'zimi? Hamma narsani biz qarshilab, yetkazilgan zararni qoplab beramiz. Avvalambor unaqa bo'lmasin, lekin ish davomida bo'ladi. Har bitta firmada hech kim etmaydi. Inson faktori, xuddi aytganingizdek, har kim har qanaqa narsadan chiqishi mumkin. Inson faktori bo'lganidan keyin kutilmagan qanaqadir holatlar ham bo'lib qolish ehtimoli bor. Ishchi keladi, настроенияda, uyda muammosi bor, boshqasi bor, o'tkazib yuborish mumkin. Endi bu o'tkazib yubordi deb boshqa qilib firma polni anaqa emas. Yetkazilgan zararni biz tarafdan zarar bo'lsa, biz qoplab beramiz. Hamisha. Biza mahsulot o'zining orqasida turishimiz, 27 yildan beri bozorda o'rnimiz bo'lishi mana shu narsada. Hozir bu bitta sklat o'zi ko'ryapganinglar. Bu sklatdan 7 ta. 7 ta. Davom etamiz. Ketdi.
Jamshid aka, bu qanaqa sklat? Ha, bu fitting sklatimiz, kanalizatsionni. Mana oranjiy fitillarimiz. Ha, bu yangi mahsulotimiz, Yangi yaqinda chiqdi. mahsulotimiz da. Oranjiy yangi mahsulot. Mana test qilib ko'rishingiz mumkin bemalol. Opa. Kamerachimizga zarar berishimizga sal qoldi-yu. Ozgina qoldi. Mana Endi shu buni yaqinlashtirib ko'rsataylik, mana hech nima qilmadi. Hech qanaqa tirshingda ketgan joyi ham yo'q. yana bir bora sinab ko'ramiz. Texnik muammolar mana ham ko'rishingiz mumkin. Olishingiz mumkin. To'g'ri, sal qirildi. Asosiysi hech nima qilmadi. Da. Keyin yana O'zimizga ham, o'zimizga ham. Keyin Jamshid aka, men viloyatda yurganimda shu oranjiy turbalarni ko'rdim. Rangida farqi bor. Bizaniki tiniq turibdi-da, lekin boshqa bir kompaniyalarnikida rangi qanaqadir ochroq. Shuni qanaqadir seriosida farqi bormi? Endi soladigan kraskasida, napannitilida farq. Atak serioli o'sha, bir xil hammasi. Kelinglar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ilyos aka, yaxshimisiz siz? Yaxshimi? Ilyos aka, bular omborchimiz, ancha yillik omborchimiz. Ilyos aka, keling aka, mahsulotlarni ko'rsating. Bular fittinglarimiz, Fitillarimiz mana. metalli fittinglarimiz hammasi korobkalarda Latun. upakovka qilingan. Latundan zanglamaydi. Sklatlarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Bemalol. Qo'limizda zapasnoy mahsulotlarimiz juda ko'p. Mashina qo'ygan endi ana mahsulotimizni, ma'minimizni yo'q, anonizni yo'q deya olmaymiz. Hamma narsamizda bor. Ana aytman, oddiy upakovkamiz, oddiy o'zidan brend urilgan oddiy salafa. Bu salafa ni glavni. Glavni mana bu ichidagi mahsulot. Sifatli bo'lsa, buni oladi, yirtib tashlab yuboradi. Даже trubenni ham, truben salafani ham ketadi. Trubenni, salafanini chiroyli upakovkaga chiroyli qilishing mumkin, lekin себестоимостьga o'tiradi. Себестоимостьga o'tirgandan keyin klientga borgan narsa, bir so'mlik narsa 1 so'm 10 tiyin bo'lib boradi. Biz 1 so'm 10 tiyin bo'lib borsin demaymiz. O'sha 90 so'm, 90 tiyin bo'lib borsin. Arzonroq borsa. Arzonroq bo'lsa, axlat ketadigan narsa. bu musor ketadi. Lekin ichida aytayotganim mana shu glavniy narsalar. Bu narsa sifatli bo'lishi kerak. Bu narsa sifatli bo'lmasdan turib, ichi, usti yartiroq bo'lsa, u foydasi yo'q. Musor ketadigan narsalar. Mahsulotlarimizdan hammasini ko'rishingiz mumkin. Hamma narsa oddiy salafanda, oddiy upakovkada. Qoplarimizni ham oddiy mana kelib olishingiz mumkin. Voy mana Oddiy mahsulot ham mahsulot salafanlarga olamiz. solingan. Desaka mana buni ochib yuboringlar. Mana buni ko'rsatib turing. Bularimiz ham oddiy. Oddiy salafanda brendimiz urilgan bo'ldi. To'kilmasin deb yaxshilab boylangan. Shuning uchun uzoq yo'lga boradi klientlarimizga, mashinaga ortamiz. Ana mahsulot. Oddiy logotip urilgan. O'zana Aziya Plast logotipimiz urilgan. Biza upakovkaga kuch bermaymiz. Biza sifatga mahsulot. Aziya Plast. Sklatlarimizni ham olishingiz mumkin. Hozir qolaversa serios sklatlarimizni ham ko'rsatamiz. Bu maqtanish emas. Biza klientlarimizni hamisha foylatib kutirish xohlamaymiz. Hozirgi paytda raqib deb bilmaymiz hech kimni. Karvon katta, rizq bo'li. Hammani sana peshanangga yozilganda men tortib olmayman. Mana bir so'm bugungi kunda yozilgan bo'lsa, sen tortib olmaysan. Hamma bir xil. Hammani rizqini Xudoyim beradi. Karvon katta, rizq bo'ladigan shu. Hamma molimizdan yetarli miqdorda bor. Kelgan klientlarni bemalol talabini qondirishga kuchimiz yetadi. Shohruh endi ishlab chiqarish ko'rsataman ukam. Bu mana fitting ishlab chiqarish o'zi.
Mana Shohrux ish jarayoni o'zing ko'rishing mumkin. Mana bu tayyor mahsulotimiz. Sifatini, ranglarini ko'rishing mumkin. Buni endi boyidek otib ko'rmaymiz, texnический oldi. Oldik. Ha. Mana ish jarayonlari. Mazeplast. Mana mahsulotlarimizni sifatini ko'rishingiz mumkin. Ranglari juda ham chiroyli, qarang, oppoq. Ranglari oppoq. Zot. Koreyskiy siryo bu. Koreyskiy siryo. Koreyskiy. Mana bu fitillarimizni ham ko'rsang bo'ladi. Mana shunday tushadi. Keyin har bitta xodimimiz o'tirib buni kesib oladi. O'zi maxsus narzalari bor, kesadigan. Qaychilari. Issiqqina tandirdan chiqqan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana metallarimiz latundan bular. Buni hamkorlarimizdan olamiz dedingiz-a? Da, ko'cha hamkorlarimizdan olamiz. Zanglamaydigan metal. Zanglamaydigan latuniy metal bu. Bu darajadan bu darajaga kelib chiqadi. Ha, shu mahsulot yarim tayyor mahsulotni tayyor mahsulot qilinadi mana. Tushunarli. Yaxshi edi. Jamshid aka, zavod ochilganiga 27 yil bo'ldimi? Da, 27 yil bo'ldi. Mana mahsulotlarimiz yuklanmoqqa qaytaga keldinglar, olishinglar mumkin. Jamshid aka, menimcha 27 yil oldin hali bu sohada kompaniyalar bo'lmagan menimcha, to'g'rimi? Yo'q, 27 yil oldin bizani brendimiz Asia Plus, lekin firmamizning nomi Osiyo Batareya. Biz akkumulyator ishlab chiqarganmiz boshida. Ha, birinchi boshlanishda akkumulyatordan boshlagansizlar. Avtomashinalarni akkumulyatorini ishlab chiqarganmiz. Keyin vaqt kelib Qozog'istondan qo'rg'oshin olish muammo bo'ldi. Ko'chadan qo'rg'oshin sotib olish, musor sotib olish to'g'ri kelmadi. Bitta akkumulyatorni ishlab chiqarib, klientga sotsang sifati bo'lmasa, 1-2 oyda u ishlamasa, o'sha chiqazgan odamni ham qarg'iydi odam. Shuning uchun biz uni yopganmiz. Patoloshniy plastikka o'tdi, plastikdan hozir mana trubaga o'tdi. Truba fitillar ishlab chiqaryapmiz. Yaxshi. Trubalarimiz, mahsulotlarimizni ko'rishingiz mumkin. Mana bu kanalizatsioniy trubalarimizni ko'rsanglar bo'ladi. Mana uzoqqa borma, Shohrux. Hozir tepada yetdim. Kerak bo'lsa mana Toshkent, Xorazm, Vodiy, Voha, Xorazm nima? Vodiy, Voha bizdan siryo olishi yana bitta isbot. Biz O'zbekistonda aytayman 100% ta'minlanmasa o'zi ham 40%dir, 50%dir siryoni sotamiz, ta'minlaymiz. Katta kompaniyalarga ham. Katta kompaniyalarga. Mana ortiloqqa sanga isboti. Bu tayinlangan narsa emas. Tayinlangan narsa emas. Mana siryomizga chiqib ketyapti. Do'stlar, rostdan boya ofisda gaplashgan edik. Jamshid ham aytgandilar, biz butun O'zbekiston bo'yicha siryo ham sotamiz, katta kompaniyalarga. Shuning uchun ham bizning narximiz arzon degandilar. Mana isboti. Ko'ryapsizlar. Siryo qaysi viloyatga ketyapti? Qo'yaver endi. Qattiq ketayotgani mayli. Nomerini tushirmanglar, anaqa qattiq ketayotgan. Kelinglar, truba sklatlarimizni ko'rsatib oldim senga. Mana Shohrux. Bu yana bitta sklatimiz, truba sklatimiz. Olishinglar mumkin. Mana Shohrux. Bu issiq suv, sovuq suv trubalarimizning sklati bu. Bu yana bitta sklat. Qolaversa ko'chada bizda joyimiz yetmagandan tashqarida saqlaymiz. Jamshid aka, bitta narsa aytmoqchi edim yana. Turbo bo'yicha marketingda top of mind bor. Menimcha ingliz tilini biladiganlar ham marketing tushunganlar biladi. Top of mindda turbo va fitting bo'yicha hamma Asia Plus tushunadi. Men shu narsaga ahamiyat berdim. Masalan, quruvchi deganda ko'pchilik Murod Nazarov tushunishi mumkin. Eng yuqoridagilarni tushunadi-yu. Turbo sohasi bo'yicha hamma Asia Plusni tushunyapti-da. Bu ham menimcha eng katta yutuq. Hamma tanishi, hamma bilishi. Umuman turbo fittingda Asia Plusda top of mindda yuqori o'rinda turibdi-da. One bo'lsa,
bizani rahbarimizni, uchraytirimizni katta foydani, katta anaqani o'ylamaganlari sifatga ahamiyat berishlari. Aytmaman, boya ham aytdim. Kimlardir o'sha qarasa o'zi ko'chadan arzonchi qo'rg'oshin sotib olib ishlab chiqarsang, o'sha sifat bo'lmaydi. Sifati bo'lmagan narsani olib turib, o'zing ham misol uchun bir sim topish uchun harakat qilasan, to'g'rimi? Boshqalar ham mana shu bir simni topish uchun harakat qilib, mehnati bilan pul topadi. Shu topgan pulini hammasini qimmat narsa qilmasa, arzon bo'lsin, lekin sifatli bo'lsin. Biz narxga qaraymiz, sifatga qaraymiz. Birinchi o'rinda sifat bizalik. Ikkinchi o'rinda narx-navo. Sifating yaxshi bo'lmasdan turib, narx-navoing past bo'lsa ham bo'lmaydi. Sifating yaxshi bo'lsa, narx-navoing arzon bo'lsa, общий объемdan yutib chiqib ketasan. Tushunarli. To'g'ri, biz aytayapman, boshqa firmalar borsa-ham misol uchun unsi bo'lmasligi mumkin. Lekin bizda qishin yozin trubozi ham bor, fitillarimiz ham bor. Biz sklat uchun yig'amiz. Soda past degan narsa, ana ishchilarga dam berib yuborsang ham boradi ishchi 10 kun, 15 kun o'tiradimi? Bola chaqasi ovqat yeyman, non yeyman deb tursa, ish bermasang, pul bo'lmasa, qayerda unda? Uchala ana qilmasin deb turib, biz bu yillar o'sha haftada bir marta o'chiradigan bo'ldi. Oldin 15 kunda bitta o'chirardi. To'g'ri, hozirgi paytda mana dunyo anaqasi urush bo'lyapti, boshqa bo'lyapti, savdolar pasaygan. Lekin shunda bo'lsa ham biz ishlab chiqarishni to'xtatmadikki, skladga yig'aylik. Chemantda pul turgandan ko'ra, siryo turgandan ko'ra, skladga tayyor mahsulotimiz bo'lsin hamisha. Klient kelganda yetkazib berishimiz kerak. Klient poylatib qo'yish kerak emas. Hozirgi paytda klient poylaydigan payt emasda. Shunaqa. Klientga mahsulot bo'lmasa, sanda bo'lmasa boshqa yuboradi. Raqobat kuchli. O'shaning uchun biz skladda ishlaymiz har doim. Tushunarli. Mahsulotlarimizni ko'rishinglar mumkin, hamma narsa bor. Horizontali truboza ham bor, sovuq suvlar. Demak, xaridorlar qachon kelsa ham har doim skladda mahsulotlarimiz bor, bemalol olib ketishligi mumkin bo'ladi. Mana bu yerda ximikatlarimiz, xomashyo to'g'rimi bu yerda? Xomashyolar, siryolar, xomashyolar bular qo'shiladigan kam anaqalar. Ko'rishinglar mumkin, Koreyani PPRjisi. Hop. Haysu firmasi. Siryoni Koreyadan olib kelaman deysiz, to'g'rimi? Bu Koreyadan kelgan siryolarimiz. Haysun firmaniki. Shuncha siryomi ko'p emasmi? Bu hech balo emas uka, bu bor yo'g'i bitta skladimiz bu. Kelinglar, ham yodi skladlarni ko'rsatamiz. Mana bu to'la. Skladimizni o'ylamaylar oldi deb. Orqasi ham to'la. Skladni bu tarafdan yonidan olib ko'rsatishingiz mumkin. Uzunligini enana. Mana bu yana bitta skladimiz uka. Bu PVH Xitoy siryosi. Bundan kanalizatsionni truba, dekorativniy panelimiz bor. Qolaversa cherepitsamiz bor, profnasilimiz bor. Mana mana shu mahsulotdan, siryodan chiqadi mahsulotimiz. Yaxshi, zo'r. To'la ekan. Da. Bu skladimiz ham. Zapas aytayapman, hamisha bizning qo'limizda zapas molimiz bor. Kelinglar, endi yana bitta ishlab chiqarishimizni ko'rsataman. Kanalizatsionni truba seximiz. Kanalizatsionni degani, turklarni turkchasiga pis bo'ri deydi, siqib bo'ri. Sexga ahamiyat bermanglar. Bu sex qancha tozalagandan boshqa qilgan bilan baribir ham shunaqa ahvolda bo'ladi. Sexlarning ichida ham mahsulotimiz bor. Mana misol uchun kanalizatsionni truboza. Test jarayoni. Ke. Sinish bormi?
Mana bizning mahsulotda ishlab chiqarilgan Madinini O'zbekiston 2 truboza kanalizatsiyonimizda hozirgi testimizda ishlab chiqarilgan soatigacha oy chesla hammasi bor. Ezilsa eziladi, sinish yo'q. Sifatdan shundan ham bilib olsanglar bo'ladi. Ha, ishlab chiqarish ko'rdingiz. Mahsulotingizni ko'ryapsiz. Mana Shohruh. Bu xodimlarimiz ovqatlanadigan joyi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Bugun nima ovqat ekan peshinga? Makaron. Shu ovqatda ofis ham hamma yeydi. Demak, ofisdagilar uchun alohida, yo'qdagilar uchun Yo'q. alohida degan narsa yo'q. Hamma Hamma narsa yo'q. Keyin men bitta uchun- narsani ko'rganman, Jamshidga gapingizni bo'ldim. O'zingiz ham o'tirib birga ovqatlanganingizni ko'rganman. Shu ovqatdan yeyotganingizni. Biza ishchiga отдельно, ofis xodimiga отдельно qilmaymiz. Bizada grajdanskiy ham bor. Bizada kolonkadan olib ishlatamiz, dogovor asosida, shartnoma asosida. Ularni biz kalonkadagi anaqa demaymiz. Ularni ham boshidagi sinov. Mehmonlar deymiz. O'sha kalonkadagi mehmonlarimiz ham, grajdanskiy ham, ofis ham bitta qozondan ovqat yeydi. Отдельно qozon yo'q. Zo'r. Ana pullarimiz xodimlaringiz uchun anaqa magazinchalar qo'yishga ehtiyoji bo'lganini olib mashqdan qilishadi. Jamshidga bu yoqda ham sir yo'qmi? Mana bir yoq tarafimizda siryo, mana bu yoq tarafimizda trubalar. Hozir u yoq tarafda ham mashqdan tegaganda o'sha bu yog'i polniy siryo ketgan. Ko'rishinglar mumkin. Hozir bu yoq darvozamiz yopib tashalgan. Tepadan ko'rinadi siryomiz borligi. Mana bizani boyligimiz. Bizani nimaga boshqalarga qaraganda narx-navomiz arzon. Bizada 5 oy, 4 oy, 5 oylik siryomiz zapas bor. Qolaversa o'zzaga zapasdan tashqari xalqqa sotamiz. O'zzani boya aytdim-ku, raqib deb bilmaymiz. Karvon katta rizq bo'ldi. Hech kimni raqib deb bilmaymiz. To'g'ri, o'ylash mumkin, men siryo bermasam, to'g'ri Koreyadan olib keladi, o'tdan bu yerdan olib keladi. Nol ekan. Men o'sha siryoni beramanki, bitta men emas, hamma foyda qilsin. Sendan men siryo olib sotadigan, ishlab chiqazadigan bo'lsam, sen siryoga o'zing foydang qo'yasan, to'g'rimi? To'g'ri. Xuddi shu narsa. Men foydamni kamroq qo'yaman mahsulotga, lekin zapasnoy siryo. Qarasang bir 4 oylik, 5 oylik mahsulotim bor. Demak, Indamasdan. 4 oy, 5 oy siryoni narxi oshgan taqdirda ham Aziya Plus narxi ushlab tura oladi. Hozirgi paytda ko'ryapsan, urush, ham bo'layotgan dunyodagi urush, neft ko'tarilyapti. Neft ko'tarilgandan keyin bu ko'tariladi siryo. Paparajili ko'tariladi. Transport, yo'l kira, hamma narsa ko'tarilyapti. Oldin misol uchun $1000 $1000 oladigan bo'lsangiz siryo. Hozir o'sha $1600. Raznica katta. Nimadan? Mana shu tinchlik yo'q. Boshqa davlatlarda urush bo'layotgani hisobiga hamma narsa ko'tarilib ketadi. Biz mahsulot narxini ko'tarmaymiz. Nimaga? Biz arzon olgan siryoza bor, o'shandan ishlab chiqazyapmiz. Oldindan olib qo'ygan zapas siryozada ishlaymizki, mahsulotning narxi ko'tarilmasin. Xalqimizga foyda bo'lsin. Xalqqa foyda bo'lsin. Xalqqa bo'lsin. To'g'ri, biz faqat xalq o'ylayapmiz deb o'zini xalqqa anaqasi deb ko'rsatmaymiz. O'zi ham foyda qilyapmiz. To'g'ri. 100 so'm foyda qilmaymiz, 40 so'm foyda qilaylik. Chiroyli narxda bo'lsin. Oluvchi klientlarga yetarli anaqa bo'lsin. Mana trubalarimiz ham upakovkasi unaqa zo'r emas. Oddiy salafanga o'zidan brend urilgan. Bu salafan olib tashaladi, musir bo'ladi.
Bu salafan olib tashlab musur bo'ladi. Gilamning ichida sifatli bo'lsa, usti yartiroq, ichi qartiroq bo'lish kerak emas. Demak, Aziplast asosan ustidagi paketiga emas, sifatiga ahamiyat beradi, narxiga ahamiyat beradi. Narxi, sifat. Endi buni to'g'ri qopli qilib, chiroyli qilishing mumkin. Lekin sebestойность o'tiradimi? Oladi, musur bo'ladi bu. Shunaqa. Prosta musurga pul to'laganing bo'ladi. Shunaqa. Ichida sifatli qilib qo'y. Usti, mayli, oddiy salafanda bo'lsa ham, oddiy upakovka bo'lsa ham, ichida gilamli. To'g'ri. Do'stlar, sizlar nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar. Jamshid ham shu gaplarga qo'shilasizlarmi yoki ustini chiroyli qilib, qimmat qilib qilish kerakmi? Kutamiz. Kutamiz. Ammo o'sha klientlarga chiqazganmiz, bu ham to'laydi. Yaqin oralarda bir hafta 10 kun ichida. Jamshid aka, menimcha bu bizning bir 5-skladimizmi, Siryo ko'rayotgan skladimiz, 6-simi? Xitoy PPRJ Sirius. Xitoy PPRJ Sirius, ha? Butun dunyo ishlatyotgan Koreya, Xitoy Siriolari. Buni aslamni biz sotishga olib kelganmiz. O'zi ishlatishga emas. Ishlatiladi. Ishlatmayman deyman, ozgina ishlatiladi. Ko'p emas. Aslamda fitingda aniq qilinadi. Menimcha ko'pchilik uchun ham yengillik bo'ldi, Jamshid aka. Ko'pchilik Aziplastda faqat turbo fitting sohasida bilishardi, endi Siryo sotishadi. Ya'ni bu ham qanaqadir menimcha bizani kuzatayotganlar uchun yengillik bo'ldi. Biz Siryoni anchadan beri sotamiz. Yengillik emas, yaqindan boshlamaganmiz. Biz mana shu PPRJga so'uq suvga kirgan payt o'zidan boshlab Siryo ham o'ziga olib kelamiz, ham qolgan kompaniyalarga yetkazib beramiz. Ya'ni O'zbekiston bo'ylab tasavvur qilishingiz uchun u yerda Qoraqalpog'iston ham bor, Vodiy taraf ham, butun O'zbekiston bo'ylab Aziplast kompaniyasi Siryolarni yetkazib beradi. Shartnoma asosida karta, pul o'tkazish hamma Libboy anaqada hamkorlikda ishlaymiz. Xitoy Siryosi bo'lsin, Koreya Siryosi bo'lsin. Demak, shu yerda nomerlarni ham qoldiramiz. Da. Agar sizlarga sifatli Siryo kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana aka, bu bitta sklatimiz. Sklatlarimiz juda ko'p. Sal notartibligiga ahamiyat bermaysizlar. Sizga Shohruh. Xo'p, Toshkent shahrida adashmasam Aziplast yana bir zavodi bor. Parkenskiyda. U yerda ham turbo fittingda chiqadi, to'g'rimi? Yo'q, u yerda faqat issiq suv, sovuq suv truba chiqadi. Mana Shohruh. Bu profnastilimiz. Ko'rishingiz mumkin. Shumazalatsali. Yomg'ir yog'sa, tunka tomda dovush chiqadi, tiqirlagan. To'g'rimi? Bunda unaqa narsa dovush chiqmaydi. Bezovta bo'lmaysan, maza qilib uxlaysan. Bu narsani tomda, tunkada, hozirgi tunkalarda, misol uchun 120 kilo odam yursa, pachoq bo'ladi, to'g'rimi? Bunda unaqa narsa yo'q. O'zing ham bu vaqt kelgan test qilib ko'rgansan, avtokar yurgan 3 tonnalik sinish bo'lmaganmi o'zing kadrda ko'rib ana qilasan. Ham bu profnastilda zanglamaydi, taqillamaydi, yomg'irlarda ham hamma tomonlama yaxshi. Rangiga 15 yil garantiya beramiz. 15 yil. Rangi o'zgarmasligi uchun. Aziplast turbalariga necha yil garantiya berasiz? 20 yil. Agar to'g'ri montaj qilinsa, 20 yildan oshiq turadi. Keyin montaj davomida, ya'ni hozirgi paytda oldin ustalar bor-ku. Bitta ustani oldiga o'g'lingni yo jiyaningni berardingda, yillar davomida u shogird bo'lib yetishardi. Hozirgilar nima qilyapti? Svarchniy apparat chiqqanmi hozirgi trubalarda? So'uq suv plasmassa svarchniy apparat bo'lgandan keyin 2 kun ustani oldida yuryapti-da. Ha, men o'sha ustaman bo'ldi. Tappa olib o'sha svarchniy apparat nima? Tokka tiqadi, tap ulaydi. O'sha usta bo'lib ana qilyapti. Vaholanki oldingi paytda adaylar bizdan kattalar bilishadi. Yillar davomida shogird yetishardi ustani oldida. Haqiqatda o'zini ishini ustalari kamayib ketganda hozir. Kamayib ketgan. O'sha hozirgi paytda hammasi oson narsaga o'tilgan. Mana bu kanalizatsionni oranjiy truboza. Bu PVH emas, PPRJdan bu. Eziladi. Bu yerga ko'mish uchun emas. Bu dovollardan o'tadi. Ezilish anaqasi bor. Elastikligi bor. Elastichniyligi bor. Xudo xolasa hozirgi paytda yana yengillik qilyapmiz. Mana bu Qurbon hayitdan keyin Xudo xolasa yengilligimiz kanalizatsionni trubani oranjiy rangda chiqazmoqchimiz.
Kanalizatsionni turba oranjiy rang. Da. Yaxshi. Yaxshi yengili. Mana bu ham shumazatsiyali truboza. Bu ham внутренний qilinadigan truba. Наружный emas. Ko'miladigan truba emas bu. Bular oldingi domda shaxtalardan tepadan qo'shni suv oqsa sharillab do'sh chiqadi-yu. Bunda unaqa do'sh chiqmaydi. Ha. 5 shumni. Ha. Bo'ldi, tushundim. Oldingi ester domlarida shunaqa bo'lardi. Da. Suv ovozi eshitilardi. Demak, bu turbalarda umuman hech qanaqa suv ovozi eshitilmaydi. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Mana 50 litrligimizni, 50 litrligimizni ham olib ko'rishingiz mumkin. Ola bo'lsa, mana bu ham o'sha PP truboza. Mana Shohrux, boyagi savollaringga, Vyetnamdagi hamkorlarimizning savoliga aniq javob oldim. Oldim. Nimaga sifat narx arzon? Biza aytganimdek oldindan siryo sotib olganimiz uchun katta partiyada arzon olamiz. Qolganlarda nimaga? Men aytmayman. Faqat biza bilan ishlaydi, biza faqat O'zbekiston ta'minlaymiz edi. Bizadan tashqari olib keladiganlar ham bor. Aslamda katta partiyada avvalambor Alloh, katta gapirish emas, maqtanish emas, avvalambor Alloh. Katta partiyada olganimiz uchun narx-navozni sifatimiz arzon. To'g'ri, upakovka o'zi chiroyli bo'lish, chiroyli emas, lekin ichidagi gilamli. Usti yartiroq, ichi qaltiroq bo'lish kerak emas. Usti qaltiroq bo'lsa ham ichi sifatli bo'lsin. Mana fitillarimizni ko'rishingiz mumkin. To'g'ri, hozir chang anaqada bo'lgan. Mana xudo xolasa bizada yana bitta yengili birinchi cheslada vodiy bo'yicha Qo'qonda katta bazoz ochilyapti. Katta baza ochilyapti. Vodiy, Qo'qon, Namangan, Andijon, Farg'ona bormi, Marg'ilon bormi? O'sha bazozada borib mahsulotimizni pul o'tkazish yo'li bilan o'tda kassiya apparatimiz bo'ladi, terminalimiz bo'ladi, plastikdan naqd pul asosida liboy anaqada sotib olish mumkin mahsulotimizni. Qo'qonga biza yetkazib berish. Vodiy bo'yicha, не только Qo'qon. Vodiy bo'yicha o'zidan skladimizni ochib, bazani ochib, vodiyga yetkazib berish. Chem vodiydan kelib, vaqtini ketkazib, Toshkentga kelib mahsulot olib ketgandan ko'ra, vodiyni o'zida sklad qildi, vodiydagilar o'sha sklad o'zidan olishligi mumkin. Chegirmalar asosida bizani ofitsialniy price listimiz bor. Hali anaqa u yoq ochilyotganda baribir reklamada ketadi. Necha foiz skidka bo'ladi, qanaqa bo'ladi? Skidkalarimiz, chegirmalarimiz bor. Qanaqa summa bo'lishidan qat'iy nazar, даже ustalar oylik kvartalning olganiga bonuslari bor, chet el sayohatlari bor. To'g'ri, kvartalning olib turib katta olmasligi mumkin. Padarkalarimiz bor ustalarga. Bu biza bilan ishlayotgan ustalar uchun. Kvartalniy bonusli bo'ladi. Shu bo'yicha yana to'liqroq ma'lumot bering Jamshid aka. Mana biz Vyetnamga borib keldik. Kvartalniy bonusni e'lon qildik. Ya'ni har kvartal uchun 2,5 milliardlik bizadan mahsulot olganlarga labo beryapmiz. 600 million olganlarga biz chet elga sayohat qildik. Bizani do'konchilarimiz 600 millionlik Azeplast mahsulotlarini, ya'ni turbo fittinglarni olgan xaridorlarimiz chet elga sayohatga borishdi. Yana ko'pchilik savol berdiki, bu bir marta qilindimi? Kvartalniy bo'lganda qanaqa bo'ladi? Shu haqida ham to'liqroq ma'lumot bera olasizmi? Bu davomiy bo'ladi. Har 3 oyda kvartalniy yuboriladi. O'sha yaxshi savdo qilayotgan kimdir laboga ilinadi, kimdir chet elga ilinadi, kimdir labodan kattasiga ilinadi. Faqat laboni o'zi bilan chegaralanmaganmiz. Bundan katta bo'lsa, savdoni kattalashtirilsa, ob'yem katta bo'lsa, o'shanga yarasha o'zini yil davomida, yil oxirisida beradigan bonuslarimiz. Mashina bo'ladimi? Mol anaqasida pul ko'rinishida taqdirlash bo'ladi bizada. Shu narsa ham yaxshi yengillik bo'ldi kuzatayotgan do'stlarimizga, xaridorlarimizga. Bu narsa masalan 10 ta xaridor yoki 100 ta xaridor ichida bo'lmayapti. Qaysidir bizani xaridorimiz 600 millionlik qilishi mumkin va o'sha xaridorimiz garant bo'ladiki, u chet elga sayohatga chiqadi. Gruppa qilib har kvartalni chet elga chiqadigan bo'ladi. Ya'ni chet elga chiqadi.
2,5 milliarddan oshirgan xaridorimiz garant bo'ladi u labo olishiga. Ya'ni To'g'ri. 10 tani ichidan yoki 100 tani ichidan emas, 2,5 milliarddan oshirdimi, u laboni bemalol kelib olib ketishi mumkin. Bu ham menimcha hali hech kim qilmagan yaxshi bir xaridorlarimiz uchun yengillik bo'ldi. Maolima va Maolima bu juda ham to'g'ri narsa. Chunki ancha yillardan beri ishlab kelayotgan bizning hamkorlarimiz yoki kimlardir bo'lishi mumkinki, ular olmasdan yangi kelgan yoki obroti kamroq bo'lgan odam olib ketishi ham sal noto'g'ri deb o'ylayman-da. Yo'q, endi yangi kelgan eski klient demaymiz. Ha. Kelgan klient mana ishlayaptim biz bilan hamkorlikda kvartalda 600 million qildi. Mo'sht kelib turib uni 2 oyda qilar. Mo'sht 3 oyda qilar. Balkim 1 oyda qilar. Balkim 1 oyda qilar. O'sha 1 oylik yig'ildimi? 600 million 3 marta yig'ilganda o'sha to'plangan narsadan kelib chiqib biza podarka beradi. Bu ne только biza bilan ishlayotgan hamkorlarga, bizani mahsulotni olib ishlatayotgan ustalar ham olgan joyidan o'zini bonusini, o'zini mahsulot olganiga yarasha bonuslar chiqazganmiz. Dazmol bor bu yerda, qaychi, qolaversa, mana mo'sh ustalar ham qilishi mumkin shu 600 millionlik ob'yemni. Katta proyektlar olishadi, anaqa qilinadi. Faqat bu hamkorlar uchun emas, sotuvchilar uchun emas. Usta bo'lsa, sotuvchi bo'lsa, magazinchi bo'lsa, farqi yo'q. Hamma uchun bu aksiyamizga ketadi. Jamshid, yana bir yangiligimiz bor. Shu Aziya Plastik yangiliklar shunaqa ko'p, biz yetib ulgurmayapmiz. Yaqinda bayramdan keyin tushunishim bo'yicha 65 ta ustamiz tog'ga, piramidaga dam olishga chiqishyapti. Aziya Plastik kompaniyasi, ya'ni to'lab beryapti. Butun bir turni. Shu haqida ham ozgina ma'lumot bering. Xo'p, bu narsa ne только Toshkent. Bu yerda Surxondaryo bor, Qashqadaryo bor. Butun viloyatlardan yig'ilgan yaxshi ustalarni, biza bilan hamkorlikda ishlayotgan ustalarni har kvartallikda, har oyda yig'ib turib biza dam olish. Bunday yaxshi. Ish. To'g'ri, usta vaqt ajratib qilolmaydi. Kimnidir finansi bolalariga o'tga ishlataman deydi, oiladan anaqadan ajrata olmaydi. Biza o'shalarni o'ylagan anaqada uchraytirimiz, rahbarimiz o'ylab turib, shu narsaga qaror qilindi. Har oyda ustalarni yig'ib turib, 60 ta bo'ladimi, 70 ta bo'ladimi, 100 ta bo'ladimi, yaxshi ishlagan ustalarni olib chiqib 2 kun, 3 kun o'sha dam olish joylarida dam oldiramiz. Juda ham yaxshi, juda ham zo'r. To'g'ri, ustalar chet elga yuborishi mumkin. Lekin usta bu yoqda ishini tashlab turib keta olmaydi. O'shaning uchun o'zini ichki turi prezidentimiz ham aytayotdilar. Ichki turizmni rivojlantiringlar, ichki turizmni rivojlantirish uchun mana shu ustalarga e'tibor. To'g'ri, u arzimagan narsa. Katta final anaqa qilmaydi. Lekin 65 ta odam borib turib fikr almashadi. Bizning texnologiyamizga boradi, tushuntiradi, nima yangiliklar bo'lyapti. O'shalarni tushuntirib, o'sha yerda 3 kunga dam olib maza qilib kelishadi. Ma'lum, bu ustalar uchun ham yaxshi motivatsiya bo'ladi, chunki 65 ta usta piramidaga, Chorvoqga 2 kunga dam olishga chiqishyapti. U yerda bizning texnologimiz ham, ya'ni Aziya Plastik kompaniyasining texnologi o'sha yerda bo'ladilar. Ularga ustalarimiz o'zlarining savollarini berishlari mumkin. Yangiliklar haqida, bizda tarafdan chiqayotgan yangi mahsulotlarimiz haqida hamma savollarga javob topishlari mumkin bo'ladi ustalarimiz. Lekin faqat ustalar emas, uning ichida sen o'zing ham borsan. Borib turib, o'sha yerda reklama qilib, hamma bilan birga chiroyli dam olib kelish. Yana ko'rsaman sizlarga, o'tib o'tgan jarayonlarni yana ko'rsaman. Xudo xolasa bu bir martalik emas, davomiy bo'ladi. Voy Shohruh, mana ukam ko'rding, aylanding, sklatlarimizni, siryolarimizni, tayyor mahsulotlarimizni hammasini ko'rding. Bizani narx-navoimiz nima asosida arzon. Uni ham o'ziga yarasha men anaqasini keltirib ko'rsatib berdim. Tadbirkorda qachon mahsuloting arzon bo'ladi? Sklatinda siryo zapasim tursa, kundan kun inflyatsiya hisobi bo'lyapti. Bir oy oldin olgan mahsuloting, siryoying 1 oydan keyin o'sha boshqa narx. Hozirgi paytda urush dunyoda bo'lgan. Allohga shukr, shunday tinch davlatda yashayapmiz. Mana shu urush neftga, yo'l kiraga, hamma transportga ham, hamma narsaga ta'sir qilyapti. To'g'ri. Siryoni narxi ko'tarilib boryapti, lekin xomashyoni narxi, ishlab chiqarilgan mahsulotning narxi ko'tarilmayapti. Ko'tarsang,
ko'tarsang. To'g'ri. Ko'tarsang foyda qilasan. Lekin 10 so'm foyda qilmaganda 5 so'm foyda qilsang, 5 so'm foyda qilsang, o'sha 10 so'mni qayerdan olasan, bilasanmi? Mana shu 10 so'mni оборотdan. 5 ta odamga mol chiqazma. Narxing arzonroq bo'lsin. 10 ta odamga chiqazsang, ana o'shani mana bu yoqda 5 ta qimmat olayotganligi, mana bu yoqda 10 ta olayotganning foydasi bilan yurib ketadi. Misol uchun oddiy narsa. Oddiy narsa. Kuniga 5 ta mashina chiqazding nima-yu, mahsulot sotding, kuniga 10 ta mashina. 5 so'mdan topsang, 5 so'mdan topsang, 5 ta mashinangdan 25 so'm topasan, misol uchun. 10 ta mashinangdan 50 so'm topasan. Qaysi biri yaxshi senga? Arzonroq turib, tez-tez объемdan, оборотdan yutib ketasan-ku. Ana o'shani hisobiga bizani narx-navozi arzon. O'sha bizani narx-navozi yana arzon bo'lishi aytolman-ku. Bizni upakovkaga mahsulot o'zini chiroyli ana yaltiratib qo'yish xohlamaymiz. Xohlaymiz. No, lekin bu себестоимостьga o'tiradi. Себестоимостьga o'tirgandan keyin mahsulot qimmatlashadi. Oddiy salafan, oddiy korobka, oddiy qop bizada. O'zimiz zakaz beramiz ko'chadan. Birga ishlaydigan hamkorlarimiz bor. Qopda ham, korobkada ham. Salafan o'zida chiqazamiz. Salafanni to'g'ri birjadan mahsulotini sotib olamiz. O'zini ishlab chiqarish uzi bor salafanda. O'shani hisobiga bizga arzon. Korobkani ham bitta zakaz qilganda katta partiya zakaz qilaman. Qopni ham zakaz qilganda katta partiya zakaz qilganim uchun arzonroq olaman. Arzon bo'lgandan keyin men o'sha себестоимостьga o'tirmaydi. Себестоимостьga o'tiradigan bo'lsa, kamroq summa o'tiradi, mahsuloting arzon chiqadi. Qimmat qilib qo'yib 5 ta sotgandan arzon qilib qo'yib 10 ta sot. Xalqimizga foyda. Xalqqa foyda. Faqat o'zingni o'ylasang, unda yorilib bo'lasan. Mana bunda 5 ta qo'lni og'izga tiqqandan ko'ra bitta ana qilgan qo'lni og'izga tiqib shimga yaxshi. Shohroq ko'ryapsan-kan, bizada yengilliklar tugamayapti. Mana Xudo xolasa aytaman, birinchi chestadan vodiy bo'yicha bizani mahsulot o'zini Qo'qon, Farg'ona, Namangan, Andijon hamma viloyat uchun bo'tga kelib vaqtligini ketkazmasligi uchun bizlar bilan hamkorlar. Ana o'sha Qo'qonni o'zida shu vodiyga baza ochyapmiz. Aziya Plus bazasi ofitsialniy o'tda Toshkentda boshqa narx, u yoqda boshqa narx emas. Bu yerda Toshkentda Aziya Plusda qanaqa narx bo'lsa, u yoqda ham xuddi shunaqa narx. Chegirmalarimiz bo'ladi u yoqda ham. U o'ylashmasin, Qo'qonda addenni ochildi, yo'l kiradi anaqa. Yo'l kira hammasi o'zida. Ya'ni Qo'qonni ichida ham o'sha Qo'qonda ochilyapti ba'zi. Andijonga bo'ladimi, Farg'onaga bo'ladimi, qayerga bo'lishidan qat'iy nazar zakaz kelib tushadi. Onlayn zakaz bo'lsa yoki klient kelib o'zi zakaz qilsin. Dastavka puli, dastavka yetkazib berish bizani burchimiz. Yetkazib berish tekin. Da, yetkazib berish tekin bizda. Olib borib yetkazib berish. Pul o'tkazish yo'li bilan xolasi naqd pulda, xolasi plastik kartada farqi yo'q. Ana oldin bo'lardi. Naqd pulga boshqa, причеснениyaga boshqa, unaqa narsa yo'q hozir. Naqd pul ham, причеснение ham, karta ham bir xil narx-navoga rol o'ynamaydi. Sotuvga rol o'ynamaydi. Xohlagan odam xohlagancha bizning mahsulot sotib olishi mumkin. Demak, vodiylik xaridorlarimiz uchun yengilliklarimiz juda katta bo'lar ekan. Butun vodiy bo'ylab yetkazib berishimiz tekin bo'ladi. Ya'ni biz Aziya Plus mahsulotlarini tekinga yetkazib beramiz. Shunaqa to'g'rimi? Birinchidan, ya'ni ne только vodiy. Mana hozirgi paytda vohada ham, voha tarafda ham, vodiy tarafda ham kim mashinasini qo'yapti, transportdan qo'yadi. Transportini pulini biz to'lab beramiz. Surxondaryo bo'lsin, Qashqadaryo bo'lsin, Qoraqalpoq bo'lsin, Xorazm bo'lsin, qaysi viloyat, qaysi vodiy hammasiga dastavka pulini firma qarshilaydi. Juda ham zo'r, yaxshi yengillik. Butun viloyat bo'ylab dastavkalarimiz tekin. Butun O'zbekiston viloyati bo'ylab dastavkani tekinga mahsulotimizni olishlari mumkin bo'ladi. Bizning yutug'imiz aytaman-ku.
salafan upakovkalarni hamma narsani katta объемda olgan o'ziga narx-navo arzonamiz. Hamma narsa. Korobka bormi, skoch bormi, qop bormi, trubalarimizda, fitillarimizdan salafanini ham o'zimiz ishlab chiqazamiz. O'zing ishlab chiqazgandan keyin, men misol uchun, men sendan kelib turib salafan sotib olsam, upakovkaga. Sen o'zing foydangni qo'yasan, to'g'rimi? To'g'ri. Men sotib olgan siriyomni, anaqadan birjadan sotib olgan siriyomni olib kelaman, to'g'ri. Uni o'ziga yarasha nalogi bor, sveti bor, ishchi kuchi bor. Chem ko'chadan sotib olganimdan menga arzon tushadi. O'zim ishlab chiqazganim. Ana o'shana hisobiga men ustini yartiroq qilmayman. Ichi sifati zo'r bo'lsin mahsulotning. Usti zo'r bo'lgandan ko'ra ichi zo'r bo'lsin menga. O'shaning uchun. Hammaga rahmat. Juda ham mazmunli suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Xudo xohlasa, Aziplast kompaniyasi yengillik qilishdan hech qachon to'xtamaydi. Takliflarni har doim biz ko'rib chiqqanmiz. Viloyatlarga safarlarimiz ham juda ham ko'p bo'ladi. Har doim do'konchilar bilan, ustalar bilan, xaridorlar bilan ko'rishib, ularning muammolarini o'rganamiz, takliflarini o'rganamiz. Xudo xohlasa, yangi oyda ustalarimiz bilan 65 ta usta bilan dam olishga Toshkent tog'lariga chiqib ketyapmiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, Aziplast sifat bizning qadriyat barchalarni yaxshi ko'ramiz. Jamshid aka, rahmat sizga ham mazmunli, chiroyli suhbat bo'ldi. Rahmat senga ham vaqtingni ajratganingga.